Ah! salom mani ismim jamshid ahmadaliyev bu video darsimizda ingliz tilidagi past perfect simple ya'ni o'tgan oddiy murakkab zamonni o'rganib chiqamiz mana yani dars rejamizga qaraydigan bo'lsak birinchi bo'lib biz past perfect simple zamonida gap tushishni o'rganib olamiz gap tusishni yaxshilab o'rganib olganimizdan keyin bu zamonni o'zi bitta ishlatilishi bor o'shani yaxshilab tushunib chiqamiz undan keyin past perfect simple zamonida qo'llaniladigan kalit so'zlar haqida gaplashamiz va darsimizning oxirida past perfect simple ni past simple dan farqini ko'ramiz va past perfect simple present perfect simple zamonlar o'rtasidagi farqlarni tushunib olamiz endi past perfect simple uh, zamonni o'ziga xosligi nimada past perfect simple qiziqarli uh, zamon hisoblanadi chunki uni man masalan o'rganganimda birinchi o'rganganimda rus tilida yoki o'zbek tilida unaqa zamon uchratmaganman o'shaning uchun ham manga qiziqarli tuyulgan chunki bu zamonni biz ishlatamiz ingliz tilida gap tuzish uh, uchun ya'ni o'tgan zamonda birorta harakatdan oldingi bo'lgan yani, tugallangan harakatlar uchun biza past perfect simpleni ishlatamiz boshqacha qilib aytadigan bo'lsak past perfect simplei o'tgan zamonda sodir bo'lgan harakatdan oldin tugallangan harakat uchun ishlatsak bo'ladi ozgincha yaxshiroq tushunib olishimiz uchun kelaylik mana bu yerdagi ikkita gapimizga qaraymiz bu yoqda masalan birinchi gapimiz i did a degan gapni oladigan bo'lsak bu oddiy gap past simpleda tuzilgan man a harakatni bajardim degan ma'noni bildiradi ataylab shunaqa soddalashtirilgan Uh, ko'rinishdagi gaplar yaxshiroq tushunishimiz uchun xo'p i did a man a harakatni bajardim then i did b keyin man uh, then kirish so'zimiz keyin degan ma'noni bildiradi i did b b harakatni bajardim ma'nosi i did a then i did b man birinchi a harakatni bajardim keyin b harakatni yani bajardim endi masalan o'tgan zamonda masalan kecha harakatlarni oladigan bo'lsak man kecha soat uchda ovqat pishirdimda undan keyin masalan e, shopping qilgani bordim deyiladigan bo'lsa mana birinchi a harakatim mani e, soat e, uchda ovqat pishirganim bo'ladi keyin masalan soat to'rtda shoppingga borganim bo'ladi mana ikkita harakatim bajarilgan endi biza past perfect simple ishlatamiz shu o'tgan zamonda sodir bo'lgan harakatdan oldingi harakatni yetish uchun o'shanda mana shu ikkita gapimiz past simpleda keladigan gaplar uni ishlatilishi ham bor o'tgan zamonda ketma ket kelgan harakatlar uchun biza passimple ishlatamiz deganmiz lekin mana ikkalovini agar bitta gap qilib yozadigan bo'lsak i had done a before i did b desak bo'ladi ya'ni man kecha uh, masalan bimiz shoppingga borish bo'ladigan bo'lsa man shoppingga borishdan oldin ovqat pishirib bo'lgan edim degan ma'noni bildiradi yoki mana o'zini gapi ma'nosi ya'ni b harakatni bajarishimdan oldin man a harakatni bajarib bo'lgan edim degan ma'noni chiqarsak uh, bo'ladi shu mana birinchi qismimiz i haddan had, had. mana present perfectda have has ishlatardik uh, simpleda past perfect simpleda had ishlatar ekanmiz uh, va o'tgan zamon haqida gap bo'lishi kerak ya'ni o'tgan zamon bo'lishi kerak undan oldin keyin nima qilganimni man past perfect simple ishlatib turib aytsam bo'lar ekan kelinglar yaxshiroq tushunishimiz uchun çün, yanada chizmaga uh, e'tibor beradigan bo'lsak mana mana bu yerda hozir turibmiz mana bu yerda beharakat bajarildi bizani beharakatimiz shopping qilish edi chunki birinchi ovqat pishirdim keyin shoppingga bordim ho'p masalan soat to'rtda man shoppingga bordim lekin to'rtdan oldin nima qilgan edim man soat to'rtda shoppingga borishimdan oldin soat uchda ovqat pishirgan edim deyish uchun mana past perfect simple ishlatamiz ya'ni tugallangan harakat o'tgan zamonda qanaqadir harakat sodir bo'ldida undan oldin yana qanaqadir harakat sodir bo'ldi o'sha sodir bo'lgan harakat uchun birinchi tugallangan harakatimiz uchun biza past perfect simple simpleni ishlatsak bo'ladi ho'p endi gaplardi ko'radigan bo'lsak gaplarni ko'rib chiqadigan bo'lsak mana anvar ikkita harakat qilibdi o'tgan zamonda birinchi harakati mana eshitibdi nimanidir kelinglar o'qiymiz Anvar listened to an audiobook at 1 anvaraudboonp soat 1 da book eshitibdi o'sha kitobini audio holatini eshitibdi masalan soat 1 da kechami o'tgan zamonda ikkinchi gapimiz anvar watch mana birinchi eshitibdi soat birda kitobini audio kitobini keyin soat ikkida youtubeda mana video ko'ribdi anvar the video on youtube at you pm ho'p birinchi qilgan harakat qaysi birinchi harakati bu ikkinchi harakati bu a kelinglar endi past perfect qilib mana ma bu ikkita gapimizni bitta qilamiz qilamizda past perfect qilib tuzamiz ya'ni birinchi harakatimizni past perfectga qo'yib o'rtaga so'z qo'yib keyin ikkinchi harakatimizni yozamiz shunaqa qilsak had listened to an anvaraudiobook before he watched the video on youtube degan gapimiz uh, kelib chiqadi endi yani bu gapimizni tahlil qilib tushunadigan bo'lsak uh, anvar youtubeda video ko'rishdan oldin befor degani oldin degan ma'no beradi mana anvar youtubeda video ko'rishdan oldin u audio kitobni eshitib bo'pti ya'ni u audio kitob eshitibdi ya'ni birinchi audio kitob eshitibdi o'shaning uchun ham o'tgan zamonda mana youtube ko'rdida undan oldin audio kitob eshitgan o'shaning uchun ham mana uh, bu yoqda audio kitob eshitib bo'lgan edi anvar uh, youtubeda video ko'rishdan oldin degan ma'noni beradi de bu gapimiz endi yani, ikkinchi gapimiz anvar the video on youtube after uh, he had to anvardeoyou afteraubook ana endi yani, o'zgarib qoldi ya'ni mana uh, yani, uh, bu yerda anvar watch bu yoqqa o'tdida hbu yoqqa o'tdi ya'ni bu ma'nosi buni anvar uh, audio book eshitgandan keyin uh, youtubeda video ko'rdi yoki anvar youtubeda video ko'rdi audio book eshitgandan keyin degan ma'noni beradi shunaqa qilib eslab qolishimiz kerak bo'ladigan yani, narsa mana before avtorlar kelarekan uh, beforedan oldin eslab e, qolishimiz kerak bo'ladigan narsa before dan oldin biza past perfect simpleda gap tuzar before dan keyin past simpleda gap tuzar tuzarkanmiz ya'ni birinchi harakatimiz mana ikkita harakat bo'ladigan bo'lsa birinchi harakatimiz past perfect simple tuzilib before dan oldin yozilar ekanda before dan keyin ikkinchi harakatimizni yozsak bo'lar ekan yoki after xuddi shuni teskarisi aftordan oldin past simpledagi harakat ya'ni ikkinchi harakatimiz birinchi kelar ekanda mana bu yerdagi ikkita harakatdan ikkinchisi ya'ni avtordan oldin past simple kelar ekan avtordan keyin uh, past perfect simple kelar ekan shunaqa qelib ham eslab qolsak bo'ladi ho'p endi keyingi gapimiz had to an so he watched the video on youtube endi yani agar anvarni biza kuntah uh, kunini tahlil qiladigan bo'lsak anvar o'ziga o'zi aytibdida o p man birinchi bo'lib audio kitob o'qiyman keyin youtube ko'raman deb aytibdi de, keyin mana shunaqa qilibdi uh, bu, bu gapimizni ma'nosi anvar audiobook eshitdi va shuning uchun u youtubeda video ko'rdi degan ma'no chiqarsak bo'ladi shu anvar o'zi aytgani uchun yoki shunaqa aniq qilib qo'yilgani uchun mana shuning uchun so'zini ham ishlatsak bo'ladi so degan ma'noni so shu ma'noni beradi so bilan mana befor o'xshab ketar ekan ma'no jihatdan farqlasakham mana bu Uh, oldin degan ma'noni bildirsa bu shuning uchun degan ma'noni bildirib farqlasak lekin sodan oldin past perfect simple ishlatar ekanmiz sodan keyin past simple ishlatar ishlatarkanmiz yoki because chunki uh, degan ma'no bildiradi masalan Anwar watched the video on YouTube because he had listened youtue becauseaudibook desak ham bo'ladi ya'ni Anwar YouTube da video ko'rgan ko'rdi audio bookini eshitib bo'lgani uchun degan ma'noni bildiradi ya'ni anvar audio bookini eshitib bo'lgani uchun u youtubeda video ko'rdi degan ma'noni e, bildiradi ya'ni shu e, ma'no beradi shu gapimiz endi becas bu ma'no jihatdan e, yaqin bo'lmasa ya, ham avtorga chunki avtor keyin ke degan ma'noni bildiradi bea shuning uchun degan ma'noni bildiradi masalan biz qattiq ishlaganimiz uchun shuning uchun dam oldik desak mana ba keladi e, af, lekin o'xshash tarafi afterdan oldin past perfekt uh, simple emas past simple keladi o'shaning uchun ham becausedan oldin past simple mana kelyapti uh, becausedan keyin past perfect simple keladi ya'ni mana uh, before bilan so bir xil after bilan because bir xil ya'ni beforedan keyin yoki sodan oldin past perfect simple before yoki sodan keyin past simple avtor yoki b bir xilroq bo'ladi ya'ni ishlatilishda işte, uh, emasu lekin gap tuzilishida işte. chunki avtordan oldin past simple avtordan yoki bdan keyin past perfect simple keladi shunaqa qilib ham eslab qolsak gaplarni uh, keyin bemalol tuzayotganimizda xato -oh, qilib qo'ymaymiz masalan mana bu yerga avtor qo'yib qo'ysak sal xato hisoblanadi yoki mana buyerga bfo qo'yib qo'ysak xato hisoblanadi yoki mana bu erga bkaz qo'yib mana u yrga sov qo'yib qo'ysak ham xato hisoblanadi o'shaning uchun gaplar tuzib gaplar tuzib eslab qolsak bo'ladi gap tuzish uchun mana ikkita harakatni olamizda ikkita harakatni olib turib birinchisi bu ikkinchisi bu birinchisini keyin past perfect simple bilan yozamiz ikkinchisi past simpleda qolaveradi keyin mana before after so sobecause qo'yib chiqsak bo'ladi ya'ni shu so'zlarni ishlatib turib gap gaptursak bo'ladi bu mana gaplaydi endi kelinglar mana u audio eshitishdan oldin nima qiluvdi deb so'rasak anvardan anvar audio eshitishdan oldin futbol o'ynavdi deb aytadigan de, bo'lsak mana i had played futbol deb yozsak bo'ladi ya'ni man futbol o'ynab bo'lgan edim degan ma'noni bildiradi o'tgan zamonda qanaqadir harakat sodir bo'ldi audio audiobk eshitdi masalan undan oldin nima qildi undan oldin u futbol o'ynab bo'lgan edi o'shaning uchun ham i played futbol man futbol o'ynab bo'lgan edim deyapti anvar keyin he had played futbol she had played futbol it had played futbol u futbol o'ynab bo'lgan edi degan ma'nolarni bildiradi you had played futbol we had played futbal they had played futbl anvar had played futbol anvar in jamshid had played futbol mana bu darak gapini ishlatilish ya'ni e, darak gapda gap tuzishimiz shunaqa e, bo'ladi e, oson faqat had qo'shar ekanmiz has hamasd bu bi yoda bitta had ekan keyin e, e, fe'limizga o'sha o'zini e, o'tgan zamonga qo'yib qo'yar ekanmiz yoki masalan bu yoqda to'g'ri fe'l kelibdi o'shaning uchun ham idi qo'shib qo'yamiz ho'p mana darak shakli shunaqa tuzilar ekan kelinglar inkor shaklini ko'rib chiqamiz i had not played futbol uh, man futbol o'yna bo'lgan o'ynamagan edim ya'ni o'tgan zamonda audio uh, kitob eshitishdan oldin man futbol o'ynamagdim bungacha deyilmoqda o'shaning uchun ham mana i had not played futbal he had not played footbal she had not played football it had not played fotbal you had not played futball we had not played footbal they had not played fotbal anvar had not played football. anvar and jamshid had not played football. bu mana inkor shaklini tuzilishi haddan keyin not qo'shib qolgani mana bir xil bo'lar ekan endi ke kelinglar ko'ramiz savollarni had i played football? o o'tgan zamonda birorta harakatdan oldin men futbol o'ynadimmi degan ma'noni bildiradi had he played football? had she played football? had it played football? had you played futbol uh, had we played football? had they played football? had anvar played football had anvar and jamshid played football deb mana gaplarimizni ya'ni e, so'roq e, shaklida tuzsak ham bo'lar ekan endi agar og'zaki gaplar tuzadigan bo'lsak bu yorda qisqartirmasini ham aytib ketishim kerak bo'ladi masalan i he she itga farqi yo'q hammasiga had qo'yilgani uchun mana d apostrof d qo'ysak bo'ladi ayd desak bo'ladi i had emasda masalan i had played football emasda ay played futbol desak bo'ladi yoki he desak bo'ladi shedid desak bo'ladi yoki uh, i had not masda unda mana hammasiga qisqartirmasi hadn't desak bo'ladi ya'ni i hadn't played futbal she hadn't played futbol deb gap tutsak bo'ladi mana bu qisqartirma shakllari edi bularni ham man o'rganib oldik E, e'tibor beramiz uncha qiyin emas bu zamonda gap tuzish ya'ni tuzilishi o'zi qiyin emas faqat o'sha o'zimizni hayotimizga mos keladigan to'g'ri bo'ladigan o'sha gaplardan eslab qolishimiz gaplarni tuzib eslab qolishimiz mumkin bo'ladi shu narsani qilib ko'ringlar ho'p keyingisi formulasi ya'ni e, tuzilmasiga qarab chiqamiz e, mana subject turibdi keyin had qo'shar ekanmiz agar fe'limiz regular bo'lsa mana playdaki regular bo'lsa to'g'ri fe'l bo'ladigan bo'lsa idi irregular ya'ni noto'g'ri fe'l bo'ladigan bo'lsa uni o'sha o'zini past participle ya'ni o'tgan zamon sifatdoshini qo'yar qo'yarkanmiz masalan do did dan o'sha danni qo'yarkanmiz keyin object ayni paytda mana ko'ryapmiz objektda bizada masalan past simpleda gap kelyapti shunaqa qilsak ham bo'ladi ya'ni past simpleda gap ham kelsa bo'ladi ho'p endi Iı, masalan birinchi gapimiz i had had lunch before we had dinner degan gapimiz bu buyoqda ayrim o'quvchilarga masalan g'alati eshitilishi mumkin yoki ko'rinishi mumkin nimaga anu yerda ikkita xat turibdi deb aytilishi mumkinda to'g'rimi xo'p ikkita xat keladi agar o'sha gapimiz to'g'ri tuzilgan bo'lsa kelinglar tekshiramiz subjektimiz i yordamchi fe'limiz past perfect simple yordamchi fe'li had ha <hèf> ha bo'lgandan keyin o'tgan zamon had bo'ladi yordamchi fel had keyin mana fe'limiz irregular ekan have had had bo'ladi o'shaning uchun irregular uh, ya'ni noto'g'ri fe'limizni uh, participle o'tgan zamon sifatdoshi had bo'ladi to'g'ri turibdi lunch before we had dinner ho'p buni ma'nosi kelinglar ma'nosini qilib ko'ramiz biza kechki ovqatni qildik undan oldin man tushlik qilib bo'lgan edim degan ma'noni bildiradi ya'ni man tushlikka qilib bo'lgan yani edim kechki ovqatni qilgani qilishimizdan uh, oldin degan ma'noni beradi bu gapimiz hop endi yani keyingi gapimiz aziza had finished her homework before she went to the cinema with her friends um, finished bu yorda mana regular felimizda kelibdi um, bu yoqda mana uh, aziza subject had yordamchi fe'l finished uh, asosiy -so main verb keyin her homework before she went to the cinema with her friends tarjima qilib ko'ramiz aziza o'zini o'rtoqlari bilan kinozalga borishdan oldin o'zini uyga vazifasini tugatib bajarib bo'lgan ekan ya'ni kinoga o'rtoqlari bilan borishdan oldin u ishsini qilib bo'lgan ekan shu narsani mana bu gapimiz ko'rsatib beryapti endi ho'p kelinglar inkor shaklini qanaqa yasishini ko'ramiz tuzilmasi had not ekan bir xil tepadagi bilan faqat mana bu yerda heddan keyin not qo'shib i had not played football before my friend texted me hop man hop mana mana bu boshlasak mani do'stim o'rtog'im manga sms yozishidan oldin man futbol o'ynamandim degan ya'ni bu ma'nosi bu gapimizni ma'nosi o'rtog'im manga masalan futbol o'ynaymiz deb o'ynaymizmi yoki o'ynaymiz ketdiai deb o'sha manga tekst qildi ya'ni sms yozdi undan oldin man futbol o'ynamagan edim ya'ni o'sha yozguncha o' o'ynamay turgandim yoki yani o'ynamagan edim degan ma'noni chiqarsak bo'ladi i had not played before my friend texted me keyingisi had plus subject plus verb regular yoki regular id yoki pasport plus object bu endi savol tuzilishini tuzilmasi masalan had you called me before we met in the shopping mall bo'ladigan bo'lsa hop bu yoqda masalan shopping mallda ko'rishishimizdan oldin siz manga telefon qilganmidingiz degan ma'noni beradi Ha. shopping mall savdo markazi hisoblanadi masalan next yoki samarqand darvozadagi mollar katta savdo markazlari shopping, shopping mall deb ataladi shopping malda ya'ni savdo markazida ko'rishimizdan oldin siz manga telefon qilganmidingiz degan ma'noni beradi bu savolimiz mana tuzilmalar orqali gaplarda ko'rib chiqdik tuzishlarni o'rganib oldik past perfect simpleda endi kelinglar ishlatilishini ko'rib chiqadigan bo'lsak ishlatilishi o'zi bittagina shu ishlatilishini yaxshilab tushunib olsak bo'ldi bu zamonni o'rgangan hisoblanamiz bu zamonni biz ishlatamiz o'tgan zamondagi harakatdan oldin tugallangan harakat uchun ya'ni i had finished my homework before the lesson started lessonman uh, mana bu yerdamana before the lesson started masalan o'tgan bizga yaqin bo'lgan birinchi o'tgan zamonda sodir bo'lgan harakat uh, dars boshlanibdi lekin undan oldin nima bo'libdi mana bu bu qismimiz past perfect simpleda kelgan e, gap hisoblanadi undan oldin e, man uushimni tugatib bo'libman ya'ni man uyishimni tugatib bo'lgan edim dars boshlanishidan oldin degan gapni ma'nosini beryapti ya'ni o'tgan zamonda dars boshlandi mana o'tgan zamonda harakat bo'ldi undan oldin qanaqadir harakat tugatib bo'lingan ekan yoki tugallangan ekan ya'ni man uyushimni qilib bo'lganim bu o'tgan zamon dars boshlanishidan oldingi qilgan harakatim o'shaning uchun ham mana past perfect simpledi ishlatdim bu qismida endi ikkinchi gapimiz akmal did not come to the cinema with us bu past simpleda keldi akmal uh, biz bilan kinoga kelmadi degan ma'noni bildiryapti past simple oddiy the movie u allaqachon u kinoni ko'rib bo'lgan ekan yoki e u filmni ko'rib bo'lgan ekan ho'p mana past perfect simple bilan past simple keluvdi bitta gapda ularni alohida alohida gaplar qilib ham bo'lar bo'larekan lekin bizarga o'sha past simpleda gapimiz kerak bo'ladi past ıı, perfect simple uchun chunki o'tgan zamondan oldingi harakatni aytishimiz kerak bo'ladida o'shaning uchun mana akmal biza bilan kinoga kelmadi o'shaning uchun ham biz akmal biza bilan kinoga kelmadi u uh, u uh, kinoni oldin ko'rib bo'lgan ekan allaqachon ko'rib bo'lgan ekan o'shaning uchun ham kelmabdi ho'p mana uh, ishlatilishini tushunib oldik endi kelinglar kalit so'zlarni ko'rib chiqamiz kalit so'zlari birinchisi gacha masalan o'tgan zamonda qaysidir vaqtgacha biror narsani qilib bo'lgan edim demoqchi bo'lsak ham ishlatsak bo'ladi past perfect simple ya'ni we had finished the lesson by web pm soat ikkigacha masalan kecha uh, biza uh, darsimizni tugatib bo'lgan edik ma'nosini beradi yoki by the time mana bu yoqda by aniq bir vaqtgacha bo'ladigan bo'lsa by the time qanaqadir gap bilan kelsa bo'ladi the, the class men sinfga darsga borgunimgacha they had started it ular oldin boshlab bo'lishibdi ya'ni boledi, uh, ise, before, kurdu, ki, man borganimda dars davom etayotgan ekan oldin boshlab bo'lingan ekan they had started startedtles desa ham bo'ladi masalan ho'p endi keyingisi before buni ko'rdik oldin degan ma'noni bildiradi beforedan oldin past perfect simple kelarmidi past simple kelarmidi before dan oldin past perfect simple keladi before dan keyin past simple keladi after uni teskarisi keyin degan ma'noni bildiradi after dan oldin past simple afterdan keyin past, after past perfect simple so shuning uchun degan ma'noni bildiradi undan oldin past perfect simple undan keyin past simple va because because dan oldin past simple keladi because dan keyin past perfect simple keladi chunki degan ma'noni bildiradi bularni gaplashib tushunib o'tdik darsimizni boshida endi just shu o'tgan zamonga juda yaqin uh, masalan o'tgan zamonda qaysidir harakatimizga juda yaqin uh, masalan paytda birorta uh, harakat tugallan bo'lgan bo'lsa just ishlatsak bo'ladi masalan he had just finished the test before the time was up degan gapimizdan oladigan bo'lsak time was up degan was up degani masalan imtihonda o'tirsak time is up deyilsa vaqt tugadi degan ma'noni bildiradi uh, time was up degani o'sha vaqt tugashidan oldin mana before uh, ya'ni u o'sha endigina vaqt tugashidan oldin u testni tugatib bo'lgan ekan ya'ni ulguribdi ya'ni, ul yani masalan soat birda tugasa u masalan o'n ikki ellik sakkizdami yoki o'n ikki ellik to'qqizdami tugatibdida keyin vaqt tugabdi degan ma'noni bildiradi bu gapimiz keyingi gapimiz when qachonki yoki uh, paytida degan ma'nolarni bildiradi i left when we had finished the test degan gapni oladigan bo'lsak bu buni ma'nosi biz testni tugatganimizda ketdim degan ma'no bildiradi ya'ni birinchi biz test tugatdik keyin men ketdim degan ma'no chiqadi Xo'p, bu mana kalit so'zlari edi bu uh, past perfect simple zamonda keladigan ho'p kelinglar mana endi past perfect simple bilan past simple zamonlari o'rtasidagi farqni ko'rib chiqadigan bo'lsak mana birinchi gapimiz when we came everybody had left mana when qatnash uh, keldi yaxshiroq tushunishimiz uchun when we came everybody had left gapimiz past perfect simpleda tuzilgan chunki mana had left bo'lib turibdi endi bu gapimizni tarjima qiladigan bo'lsak biz kelganimizda hamma ketib bo'lgan edi degan ma'noni beradi ya'ni biza keldik hech kim yo'q ekan chunki oldin biza kelishimizdan kirliş, oldin hamma ketib bo'libdi everybody had left past perfect simple uh, ma'nosi chiqyapti endi ikkinchi gapimiz when we came biza kelganimizda everybody left hamma ketdi degan ma'noni beradi bu yoqda mana bu past simplemizni ishlatilishi bor edi ketma ket harakatlar uchun when we came biza keldik biza kelganimizda everybody left hamma ketdi ya'ni birinchi bu sodir bo'ldi ikkinchi bu sodir bo'ldi degan ma'noni bildiradi ya'ni biz borganimizdan keyin hamma ketdi degan ma'noni bildiradi birinchi gapimizda bo'lsa ozginha boshqacharoq nimaga chunki biza borganimizda u yoqda odam yo'q edi hamma oldin ketib bo'lgan ekan chunki bu mana past perfect simpleda Uh, ishlatilyapti mana gaplarimizni farqi bor yoki keyingi gapimizni oladigan bo'lsak the lesson had started when i arrived uh, dars boshlab bo'lgan ekan man borganimda ya'ni man uh, masalan maktabga bordimda borganimda dars oldinroq boshlab bo'lgan ekan uh, dars bo'lyotgan ekan man borganimda masalan chunki uh, u oldinroq boshlab bo'lgan ekan ikkinchi gapimiz the lesson started when i arrived ikkinchi gapimizda man borganimda dars boshlanibdi ya'ni man bordim keyin dars boshlandi bu yoqda bo'lsa man borgan ya'ni dars boshlandi keyin man bordim man borganimdan oldin dars boshlanib bo'lgan edi degan ma'nolarni beryaptiman farqi shu yoki was there when you arrived degan ma'noni savolni oladigan bo'lsak bu savolni ma'nosi anvar o'sha yerdamidi siz borganingizda masalan uygami qayergadir bordikda anvar o'sha yerdamidi borganingda deb savol beryapti bizaga bu savolni javobi ikkita birinchisi yes he left soon afterwards ya'ni ha o'sha yerda edi lekin u keyinchalik tashlab ketish yoki ketish degani left soon tez o'sha tez orada afterwards keyinchalik degan ha u tez orada keyinchalik ketdi degani ya'ni biza borganimizda anvar o'sha yerda edi lekin u tez orada ketdi degan ma'noni mana pas simple de beryapmiz endi yo'q no he had already left deydigan bo'lsak masalan bizaga borganingda anvar o'sha yerdamidi deb savol beradigan bo'lsa no he had already left deydigan bo'lsak yo'q u oldin ketib bo'lgan ekan o'shaning uchun past perfect simple ni tuzamiz bu gapni shu endi past perfect simple ni biz tuzamiz o'tgan zamonda harakat sodir bo'ldi undan ham oldin qanaqadir harakat sodir bo'lgan bo'lsa past simple biza tuzamiz o'tgan zamonda qanaqadir harakat sodir bo'lgan bo'lsa shunaqa past perfect simple xuddi past simpledan oldingi harakatlarni yechish uchun bizaga yordam beradigan e, zamon hisoblanadi endi keyingi e, zamonlarimiz bu past perfect simple bilan present perfect simple ovlii farqi masalan birinchi gapimizni oladigan bo'lsak bu e, who is that woman deganga savol turibdi u, u ayol kim i have seen her before man u ayolni ko'rganman oldin degandek ma'no turibdi ma'no chiqyapti hop endi bu birinchi gapimiz ya'ni u ayol kim deb hozir so'rayapmiz keyin javobida man u ayolni ko'rganman oldin deb javob berilyapti ya'ni present perfect simpleda tuzilyapti bu gapimiz uh, bu gapimiz present simpleda tuzilyapti endi keyingi gaplarimiz bo'lsa i was not sure who she was man aniq bilmadim bu ayol kimligini bu strukturani hali o'rganamiz grammatik alohida bitta struktura u haqida ham hali gaplashamiz man lekin ma'nosi mana bunaqa man bilmadim aniq bilmadim u ayol kimligini biza e'tiborimizni qaratishimiz kerak bo'ladigan gapimiz bu i had seen her before man uni oldin ko'rgan edim qayerdadir yoki ko'rib bo'lgan edim degan ma'noni bildiradi ya'ni o'tgan zamonda man uni kimligini bilmadim lekin undan oldin aniq ko'rganim bilaman degan ma'no chiqyapti shu bu yoqda umuman olganda present perfect simpleda o'tgan zamonda qaysidir vaqtda ko'rganman deyilyapti chunki savol hozir u ayol kim deb so'ralyapti ikkinchisida bo'ladigan bo'lsa man u ayolni kimligini bilmaymanu deyilyapti ya'ni bilmasdim bilmadim o'tgan zamonda bilmadim lekin undan oldin qayerdadir ko'rgan edim deb aytilyapti o'shaning uchun ham mana farqi bor yoki we are not hungry bizni qornimiz ochmas hozir weve just had lunch biz hozirgina ovqatlandik bu present perfect yana bitta ishlatilishi yaqin o'tmish haqida gaplashadigan bo'lsak ham mana hozirgina biror narsa qildim deyish uchun present perfect ishlatamiz uh, ikkinchi gaplarimiz bo'ladigan bo'lsa so we were not hungry masalan kecha man uh, bizani qornimiz ochmas edi chunki we had just had lunch ya'ni masalan soat birda kecha qornimiz ochmasdi chunki undan oldin ya'ni o'n ikki ellik sakkizdami biza tushlik qilib olgan edik degan ma'noni bildiradi hozir qiloldik hozir qil oldik degan ma'no bildiradi bu we have just we have just had lunch we had just had lunch degani biza o'shanda o'sha paytda endi ovqatlanyolgan edik degan ma'noni bildiradi ya'ni o'tgan zamonda qaysidir bir paytda ozgincha oldin shu yoki the house i dit uh, they have not cleaned it for weeks deyiladigan bo'lsa masalan uy uh, saranjon sarishta emas to'zigan bu uyni ular uh, haftalar mobaynida tozalashmagan degan ma'noni beradi bu gapimiz ikkinchi gapimiz the house was dirty ya'ni uy juda judayam saranjon sarishta emas edi to'zigan edi degan ma'noni bildiradi masalan kecha they had not cleaned it for weeks degani shu kechadan oldin ular haftalar davomida tozalashmagan degan yani, ma'noni bildiradi mana farqi shu past perfect simple o'tgan zamondan oldingi harakatlarga aytsak ishlatsak bo'ladi present perfect simple yoki o'tgan zamonda bo'lgan natijasini hozir aytyapmiz yoki yaqin o'tmishda sodir bo'lgan harakatlar uchun ishlatar ekanmiz endi yani, shu asosiy tushunishimiz bilishimiz kerak bo'ladigan narsalar shulardan iborat edi endi qiziqarli vazifaga keladigan bo'lsak mana bu yerda mana yettita gapimiz bor yettita gapimiz qiziqarli vazifa juda ham oson agar biz tuzilishini yaxshi tushunib olgan bo'lsak keyin o'shu tuzilishini tuzilmaga ya'ni formulaga qo'yib chiqib mana bu gap bo'sh qolgan joylarga qavs ichidagi fe'llarimizni qatnashtirib turib to'g'ri holatda yozib chiqamizda keyin shu gaplarimizna tarjima qilib yaxshiroq tushunishga harakat qilamiz qiziqarli vazifani asosiy bir o'zini maqsadi shundan iborat qiziqarli vazifaga albatta o'sha javoblar beringlar izohlarda chunki bu manga ko'rsatadi sizlar qanchalik tushunayotganinglarni va o'sha masalan xato qilsanglar xato qilganda o'rganib olasizlar keyin ertaga u bilan gaplashayotganda yoki gap tuzayotganda yoki birorta kitob o'qiyotganda masalan xato qilib tushunmaysizlar o'shaning uchun hozir yaxshilab o'rgangan o'rganib olsak yaxshi o'rganib olganimiz foydali chunki ertaga bizaga yordam beradi ho'p bugungi o'tirishi kerak bo'ladigan mavzuyimiz shundan iborat edi mani ismim jamshid ahmadaliyev keyingi darsda ko'rishguncha